Ba'zida shunaqa yigitlarni ko'rib qolamiz. 20 dan ossa ham, hatto 25 va hatto 30 ga kirib ham nikoh qurmay ekan, uylanmay ekan yigitlarni ko'rib qolamiz. Shunaqangi yigitlar, akalar, ukalarga nasihat shuki, nikohni hech qachon kechiktirmaslik kerak. To'g'ri, davlatimiz, yurtimiz belgilagan nikoh yoshi bor. Mana shu yoshga kirgandan keyin iloji boricha tezroq uylanish kerak. Chunki aytiladiki, bo'ydoqlik bir ahmoqlikni bir turi deyiladi. Nimaga deganda, chunki bo'ydoq insonda shahvat kuchli bo'ladi-da. Shuning uchun kuchli shahvat ta'sirida u har qanaqangi bir ahmoqgarchilikka, har qanaqangi bir aql, bir odobga, aqllilikka to'g'ri kelmaydigan biror harakat qilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun bu bo'ydoqlardan tezroq qutulinglar deyilgan. Bo'ydoq insonda shahvat kuchli bo'ladi. Shahvat kuchli bo'lgandan keyin o'z-o'zidan unda zino, ko'z zinosi, yoki bunaqangi uyali aloqalarda, ijtimoiy tarmoqlarda qizlar bilan gaplashib, Telegram deymiz, boshqa qancha inson kech uylangan sari shuncha gunohi ko'payib boraveradi. Shuning uchun erta uylangan, o'z vaqtida uylangan, bunaqa 25-30 yosh qilib olmasdan tezroq uylangan ham shariatimizda ma'qullanadi. Bunaqangi yoshlar, bunaqangi yosh katta bo'lsa ham hali ham uylanmay yurgan yigitlarning asosiy ayib, men o'ylayman, otalarida deb yoki otasida yoki onasida deb o'ylayman. Nimaga? Masalan, u uylab qo'yishlik otaning vazifasida. Tezroq unga munosib qiz topish, kelin topish bu onaning vazifasi. Gapimizni Hazrat Umar roziyallohu anhu gapi bilan tugatmoqchiman. U zot aytdilarki, balog'atga balog'at yoshiga, ya'ni nikoh yoshiga yetgandan keyin farzandlaringizni uylab qo'yinglar, to ularning gunohini qiyomatda sizlar ko'tarmasinglaringiz uchun dedilar. Agar kech uyladingizmi farzandingizni, o'sha uylangungacha 25-30 ga kirgungacha qancha gunoh qilsa, ana shu gunohda Xudo saqlasin, ota ham sherik bo'lib qolar ekan, ma'lumki o'sha o'g'lini uylashligidan suskashlikka, bee'tiborlikka yo'l qo'yar ekan. Hali yoshda, hali o'ynamasin, kulmasin deyiladi. 30 ga borganda, 25 ga borganda uylanadi degan bir qabilda eshitishadi. Bu menimcha shariatning nazarida to'g'ri emas. Shuning uchun farzandlarimiz nikoh yoshiga yetdimi, uni tezroq qiz bo'lsa uylash kerak, o'g'il bo'lsa tezroq munosib joydan kelin topib, uni demak oilali qilib qo'ysa maqsadga muvofiq bo'ladi.